hazilda sal normadan oshirib yubormaymiz chunki mehmonlar <laughs> серьезный mehmonlar <laughs> marketpleys bu terlrlar ya'ni sotuvchilar bilan oli xaridorlarni bir joyga yig'ib beradigan platforma ha просто оnлайн торговый центр можно считать перепот qilmaslik kerak marketplaysni no, обычный internet magazin bilan lюбоy odam kirib ketsa bo'ladimi marketplaysga bir gap ham borda endi odam qilgani odam qiladi degizda shu <laughs> данный momentda hali kirish mumkinmi yoki уже слишком бешеный konkurensiya <laughs> bo'lyapti <laughs> shunaqa <d> <laughs> <d> <laughs> uh, holat bo'ladi uh, знания si bo'lmaydi marketpleysda lekin u odamda вореванный tovar borda odam kirib keladi ikkita uchta odamga pul beradi marketplaysda tovarni qo'shadi bom prodaja bomba bo'lib ketadishu уровеньga chiqqanlar bormi aganlar dubaydami hozir ular yaqinda bir bola aytdida menga men dedi internetdan zakaz qilganlarmni dedi dangasa deb hisoblayman dedida ну chiqib ketsa bo'ladiku magazinga chem pulni ekonom qilgandan ko'ra vaqtni ekonom qiladi pulnimas agar migrant bo'lib musoffir bo'lib turib marketplaysga kirish mumkinmi moskva rossiyada o'zi umuman iloji bor yo'ligini aytib qo'yinglar чтoб osonmi osonmas keyingi sonada ko'rishguncha rahmat sizlarga ham axslar подойдем нормально черно белый у нас идеально tayyor hayotning oq tarafi va qora tarafi assalomu alaykum hurmatli choykaschilar charchamayapsizlarmi sog'liklaringiz qanday bugun yangi videomiz bilan kelyapmiz ekranlaringizga xudo xohlasa bugun ozon yoki wildberries temasi bo'ladi Market marketplays bo'yicha suhbat и так даl bugun mehmonlarimiz bor shi so'zla aytolmaganedim by market marketpleysmarketpleys xullas н marketpleys к mtlys marketpleyвот marketpleys haqida bo'ladi to'g'ri aytdimi да да marketplays haqida bo'ladi и bizda zo'r mehmonlar bor и e mehmonlar o'zimni лично o'zim taniyman и e opit реальный katta nimaga chaqirdim ularni chunki savdosini aborotini ko'rdim rostini aytsam и o'shandan keyin aytdim давай biz choka qilyapmiz bir kelib ma'lumot bermaysizlarmi odamlarga полезный информация bo'lsin короче опытный bolalarda опытный bolalardan ho'p bugun надеюсь sizga juda ham интересный bo'ladi bu выпуск потому что biz o'zimizga ham juda ham interesniy bo'lyapti u tema потому что bizni kelajagimiz bu bu на самом деле будущий bo'lib ketadi menimchaxd x потому что уже internet prodajalar слишком ko'payib ketdi odamlar уже все меньше и меньше har xil nimalarga bozorlargaoyapti yes, hozir okay. уже время ekonom bo'lyaptida telefonga kirding заказ qilding и все olib kelib berdilar senga xullas videoni oxirigacha ko'ringlar boshlanishini hech bo'lmasa boshlab olinglar yog'i e, endi mazza qilib o'tirib olib choylarni yaxshilab damlab olamiz achchiq мощнiy choy qilib olamiz д iloji boricha aat если kat... qayfingiz bo'lsa сразу avans bilan bitta laykni bosib yuorsangiz вообще zo'r bo'lib ketadi biz shu bilan boshlaymiz ketdik assalomu alaykum assalomu alaykum xush kelibsizlar s charchamayapsizmi mehmonlarga bitta choy qo'yib bersaniz zo'r bo'larddi mehmonlar qarang oldindan aytib qo'yay hazilni sal normadan oshiribyuormaymiz chunki mehmonlar серьезный mehmonlar уж har doimgideks hazillarimiz borku bitta bitta choy uzatamiz birinchiarmat olim aka u qaytib so'ramasin deb to'ldirib to'ldiribchoykasb o'zini nomi bilan choykasb birinchi choy ulashiladi choydan keyin hamma gapirib boshlaydi sekin sirlarni ochib bu kimgasehli choymi sehrli choy bu faqat bir martaga yetadi oldin aytib qo'yibbir martaga да если что добавка hamma haqiqat gapirib qo'yarkanmiz sekin o'zlaringiz bilan tanishtirsangizlar zo'r b'di birinchi sizlar bilan tanishib olaylik odamlarga hozir qiziq bu bolalar o'zi nimaga chiqib oldi nimaga kameraga kim o'zi nimaga bo'i kim o'zi да o'shanig uchun birinchi kimdan boshlaymiz aziz katta kattaboydan boshlaylik если что meni tanishim bular men tanishim shart emas qolganlar tanib o'lsin xudo xohlasa bo'y o'zingizni tanishtirib yuborsangiz demak чтобы to'g'ri gapirish uchun choydan boshlaymiza choyni а sekingina sizni mikrofoningizni ozgina tushirib berar ekanman qulayroq bo'lishi uchun ko'rsatuvni nomi bilan choykast dа ko'rsatuvi bilan choykast choykastimizda уже ikkinchi mehmon birinchi mehmon bo'lichhiiiichoyzo'r ekan yana bi bar hammaga assalomu alaykum ismim kattaboy moskvada sakkiz yildan beriman yetti yildan beri o'qiyman moskvada uch yil o'zi nimada toshkentda xuqshshunosk bo'yica o'qiganman va ikki yil dars berganman anglis tilidan siz shunosmisiz men dаже to'g'ri aytolmaman yo' средний образование bo'yicha средний да bakalavr bo'yicha высши bo'yicha nimaman anaqa ekonomist a sizda o'же bakalavr ham bor bakalavr ekonomist magistr bo'yicha it it menda нормально уже три разных образования получается yoshingiz nechida yoshim yigirma sakkizda voy men yigirma sakkiz nima qilib yuribman hali endi aytmoqchi edim siz yigirma yettiga qarab ketyapsiz lekin nima metroda agar buyoq ishlasa diplom kerak emas denarsa ham borda to'g'ri bu gapiga qo'shilaman agar buoa diplom uchun nad kolle ishlasa diplom kerak emas shunaqa joyi ham bor bizga kerak emasmi hali

ketyapti и уже profi o'zini ishida прикинь hamma shunaqada moskvaga rossiyaga keladi nimadir ish qilaman lekin taqdir boshqa tarafga bo'di moskad возмож borda да taqdir boshqa joyga o'zgartirib yuboradi hammani shunaqa siz kattaboy qayerdansiz kelish qanaqa bo'lgan o'zi да meniki aslida qashrolikman qashqadaryolik lekin bizaga o'qish asosan amerikada bo'lgan o'qishga jelaniya bo'lganda ha o'qish u yogda da rosa tayyorgarlik ko'rganmiz hozir o'zim bosa olmay qolardim u yoqda o'qiganman desangiz <laughs> topshirik nimaga kitayga jangsuga va yujniy koreyada so topshirdik kontraktlar juda qimmat chiqdi uh -huh. kontraktlar qimmat chiqdi finansoviй tomondan to'g'ri kelmadik bizga gan pul bor edi mana pul yetmadida ilb borishga keyin uh -huh. bizga самый оптимальный variant bizga moskva edi moskva moskva bozor katta

nechchi bo'lgan iltngiz o'shayerda besh yarim bo'lgan besh yarim besh yarim вроде б нormaльнi yetti yarim bo'lgnda как бы более менее kontrakt narxi tushadi it o'zi обновить qilib turish kerak qancha vaqt keldi kel keli marketpleysda уже поти to'rt yildan bermiz marketpleysda o'sha hozir qiziqtirayotgan savolga sekin kelyapmizda hozir odamlar tushunmaydida ko'pchilik o'sha marketpleys o'zi nima narsa bir ma'lumot beringlar masalan лично <líšnán>, o'zim ham bunaqa ko'p ma'lumotga ega emasmanda amir marketpleys nima degani o'zi bu yangicha so'zda biz uchun marketpleys o'zbekistonga sekinodamlarg ozi rossiyada <líng> rossiyada o'zi ko'pchilik biladi bu narsani o'zbekistonga lekin bu o'zbekistonda endi yangi kirib keldi uzu market uzum marketma и san, um -hmm. e bir tushuntirib bering marketpleys nima narsa qanaqa u qanday ishlah nima u marketpleys o'zi marketpleysga qanday keldingizlar siz marketplace mar nimaga bu marketplace to'xtang birinchi marketplace nimaligini tushuntirib bersang keyin qanaqa kelib qolganini ko'ramiz d marketplace bu virtualniy platforma oddiy suz bilan aytadigan bo'lsak oddiy usul bilan marketplace bu sterlalar ya'ni sotuvchilar bilan olib xaridorlarni bir joyga yig'ib beraigan platforma onlayn platforma скажем во торговый центрда торговый центр uni egasi boshqayu u yerda sterlalar turadi sotuvchilar to'g'rimi arenda oladi просто

даи торовый ozroq farqliroq market plays yigirma to'rtga yetdi ya'ni ha bo'ldi bu kecha kuni sotish xususiyatiga egada торговый цент yopilib qolish o boru siz uxlagan paytingiz ham savdo ketveradi двадцать четыре на семqarang qaysi zamonga keldikda odamlar bozorda просто magazin ochib hozir kutib o'tirgan bir vaqtda qolganlar yigirma to'rt soat deйствиya qilib o'tibdida lekin anaqa перепод qilmaslik kerak marketplaysni обычный internet right. magazin bilan internet magazin bu boshqa narsa marketplace bu boshqa narsa ikkii ikki xil narsa raznitцасi nima marketplays internet magazin faqat o'zini tovarini sotadi misol uchun olaylik mvideo mvio o'zini tovari ocn men misol uchun o'zimni tovarimni olib misol uchun msouchun уский направления bo'lib ketadi да o'zini tovarini sotishadi mikrofonga yaqinroq gapirishdi men misol uchun sotganam kiyimgechaga o'sha kiym kechak bilan etaraga kirib bor olmaymanda saytiga bu shaxsiy o'zlarini sayti bu internet magazin marketpleaysda kак anhin bor endi o'zini spisogi bor spisogn korish mumkin video tagida нo bu yoqda более шиокий выбор judayam ko'p prodaveslar o'zini tovarlarini taqdim qilishadi shu jumladan elarada ham marketplaysa bor edarada letual zara manga hammasi sotishadi to'xtang men hozir endimana mana bunaqa hamma katta katta igroklar hammasi bor kerak me qarangjamaasi hozir men tushunishim bo'yicha men endi oddiyroq odamlarga sal tushuntirib o'zim tushunganm asami bu internet magazin faqat bitta tovar sizni masalan magaziningiz bor <im> uni internetdan savdo qilyapsiz o'zingizni tovaringizni sotasiz faqat saytingizni yasadigizda faqat o'zingizni tovaringiz уже boshqa tovarni sotmaysiz sizga uh -huh. kerakli bo'lgan уже marketplays bu xohlagan tovarni sotish mumkin u kаk arendaga joy beriladi и uni ichiga kirib olib как onlayn do'koncha ochib <imk -munkur> olib <hool> <imk> короче не как отдельный магазин а как <-munkur> bitta katta bozor bo'lyapti katta bozor onlayn bozor olan kino esimga tushib ketdi bilasizmi bunday anaqani taqib olib ichkariga kirishadiyu bitta qiz bilan ko'rganmiz shu kinoni endi <imdansom> marketplaysni преимuhelari haqida yeah. azizbek aytiversangiz marketpleysi yana ozgincha qo'shimcha qilib o'tib ketaman uh -huh. ko'p anaqa здания hammasini kattaboy aka o'zi tushuntirib yubordiyu yeah. <laughs> olim aka de marketpleys <coughs> yana ustun tomoni внешний reklamasi tashqi reklama bo'ladiyu o'shani o'zi oz rasxod qiladi tashqi reklamaga klientni jalb qilib berish o'zini vazifasi bo'ladi marketplaysga odam olib kelishi odam olib kelishi o'zi o'zi reklama qilishadi <laughs> katta расход qilishadi o'zlari o'zlar bizna do'konlar do'koningiz bo'lsa bloger chaqirib uni chaqirmas chaqirib yurasizu o'sha pulni лучше marketplaysda sotsangiz agar o'ziga bersangiz shu pulni o'zi reklama qilib berar ekan marketplaceda <laughs> yana sotishni yana muhim tomoni agar kimda sifatli tovar bo'lsa и arzon tovar bo'lsa o'sha şey yutadi har doim как bozor да как bozor endi yana bitta muhim tarafi borda masalan oddiy odamman men marketpleysga kirmoqchimanda men ham u masalan bizga o'xshagan odamlar nima u yoqda ham shu hamma albatta a sizga bizga o'hayd mana biz bir yil oldin qanaqa odam bo'lsak hozir ozgina o'rganib o'rganib ozgina bo'lsa ham natija bor bu hozir qarang bir qishloqni chetida yurgan bir odam ham qanaqadir masalan dehqonchilik qilib nimadir yetishtiryaptida mana shunaqa oziq ovqati bor yoki nimasidir bor doim izi kelib turadigan любой odam kirib ketsa bo'ladimi marketpleysga bir gap ham borda elda odam qilganini odam qiladi dei bunaqa gap bor eda ну как бы ozroq больше знания меньше o'qib o'rganib как бы qilsa bo'ladi a birinchi o'rganib olish kerak buni больше знаний меньше рисков agar sizda marketplaysga qiziqish bo'lsa просто так короче kiraman desangiz любой bitta ошибка minus bo'lib ketasiz а так больше знания yig'ib keyin kirish kerak birinchi o'qib olish kerak bunga to'g'rimi avval yaxshilab tayyorgarlik qilib tavakkul qilish kerak keyin qilish kerakda просто так tavakkal qilib kirib ketsangiz ishlayman desangiz bankrot bo'lasiz как bozorda men hozir sizlar aytyapsizlar bozor uhunda analiz qilish kerakda просто так borib o'nta kreslo sotib olaman o'nta kreslo sotaman demaysizda rinокni analiz qilish kerakda qarash kerakb o'zi sotilyaptimi olinyaptimi и так o'zimizni bozorda ham shunaqada masalan birorta magazin ochmoqchisiz magazinni birinchi ko'rib chiqasiz bozorda kim shunaqa tovar kim qayerdan olib kelyapti da и shuni e, onlayn varianti ekanda дa tushunarli и e, hozir ham qarang savol kelib qoldida masalan hozirgi momentda ham kimdir xohlasa kirib ketishi mumkinmi shu bozorga sotuvchi bo'lib albatta albatta hozir ko'p просто men bilishim uchun bilishim bo'yicha ko'pisi o'ylaydilar то что yo' же marketplaysga kirish вообще katta konkurensiya bo'lyapti же vagon ketib qolgan hozir shu данный momentda hali kirish mumkinmi yoki уже слишком бешеный konkurensiya bo'lyapti mumkin juda katta imkoniyat bor chunki konkurensiyada misol uchun monopolistlar bo'lishi mumkin tepada haqiqatdan ham sizlar aytgandek to'g'ri aytyapsiz да тем более hozir katta igroklar kiryaptiku mana shu nimala d да ular kirib kelyapti lekin ular ham yangi tovar qo'shadiku to'g'rimi yangi tovar qo'shganda ular ham yangi tovarn с нуля ko'taradiku ularda ham с нуля ko'targanda hech qanaqa поддержка bo'lmaydi magazin tomonlama yo boshqa tomonlama tovarni sifati uchun o'zi javob beradi tovar с нуля ko'taradi demak imkoniyat bor akimkoniyat mm -hmm. bor uh, shunaqa holat bo'ladi знания uh, bo'lmaydi marketplaceda lekin u odamda востребованный tovar borda xaridorgir tovar bor u mm -hmm. odam kirib keladi ikkita uchta odamga pul beradi marketplaceda tovarni qo'shadi bom prodaja bomba bo'lib ketadi mm -hmm. shunaqa holat ham bo'ladida har doim misol uchun kimdir professional bo'lishi mumkinda marketplaceda ishlashlari mm -hmm. sistemasi uh, lekin востребованый tovar qo'shmagani uchun unda prodaja bo'lmay qolishi mumkinda har xil vaziyat bor imkoniyat juda yam keng juda ham katta valbris valbris imkoniyat juda yam keng imkoniyat beryapti yangi kirgan odamlarga chunki boshida kirib kelasizu marketplaysga yangi tovar qo'shganingizda sizga o'n to'rt kun ichida sun'iy ravishda искусственный reyting beradi u reyting juda yam balanda turadi birinchi stranitsaga chiqib kelasiz nima deydi analiz qiladi востребванй tovar bo'lsa agar tovaringiz уже в дальнейшеm qoladi o'sha yerda bu ya'ni talabgar tovar bo'lsa да talab da, talab, talab bo'lsa tovarinizga и tovar qoladi to'pta ya, yana bitta savolda mendi imkoniyat bor qarang marketplays deb hozir mana shu rossiyada qaysi anaqalarga aytish mumkin qaysi anaqalarda marketplays deb bilamiz masalan asosiylari mana wildberries dediz azon ham marketplace adashmas hmm. ada yandex, yandex marketplace market ham marketplacemi да albatta albattayaqinda bo'ldi mega market mega market avito <small> ham <small> yaqinda kirdi marketpleys <small> bo'ldi <marketplace small> boshqabida aviasas bor marketpleys bor banki tochka ru bor marketpleyslarimiz bor aviasals avia marketpleys avia avia marketpleys uni o'zini nimasi yo'q proсtо boshqa banklarni vti o'ziga jamlaydida sotiladi kak marketpleysbirbiria zanjir bolib ketadi по факту taблitцa chiqarib beradi да har xil aviakompaniyalarni nima narxlarini да ка chiqarib beradi то есть по факту u hech nima sotmaydi u как просто nima bo'lyapti da ln to'xtang av ham demak bu как baza bo'lyaptida это markетplays просто qarang aviasas просто marketpleys biletlar sotadi xolos faqat bilet bilan shug'ullanadi o'zi sotmaydi siz kirmoqchi bo'lsangiz sizni yo'naltiradi siz saytiga o'tasiz же aviakompaniyani также в случае aviakompaniyadan sotib olasiz hozir e'tiboringlar uchun hozir juda qiyin gaplar ketyapti bu yoqda tushunib olishinglar uchun men uz, i o'zim amallab tushunib uh olyapmanda bu yerda beshinchi be, be, narsani ko'ryapmanda hozir no, <laughs> ya'ni kim ya'ni o'zbekiston havo yo'llari masalan победа qaysi avia shirkat bo'lsa o'sha shirkatlar o'shani ichiga kirgan aviaichiga biletini o'sha yeqdan sotyapti xullas to'g'rimi yana hozir как популярны bo'lib keyotgan lera merlin bor lermerlan u ham hoir marketplace bo'lgan bu yerda uh, asosan qurilish mateiallari bu этот строительный materiallar leroy nimaligini tushunmaydiganlar bo'lsa leroy уже rossiyada rossiyani shunchalik zахватить qilib olgan bu stroy material bo'yicha shundoq borasizlar tayyor любой narsani yoki tayyor emas yarim tayyor narsalar olib kelib uyinglarga o'zinglar stroyka qilib olsanglar bo'ladida стройный material и juda katta torговый центрlardan iborat hozir ак sizni savolingizga ozroq dополнит ka ke, hozir kecha emasman deyapsizu qarang mm. marketplayga kirishga hozirgi paytda marketplaceda ikki million tepdan ortiq tovar sotilyaptida wow. qaysiki bu bizarga aniq tovarlar hali bizga aniq bo'lmagan tovarlar xitoyda amerikada balkim o'zimizda hamda tovarlar bor даже rossiyani o'zida ham borda hali aniq bo'lmagan kashfiyot qilayotgan tovarlar borda неужели inson shu ikki million tovarni ichidan o'zini tavit bo'lmaydi lekin to'g'ri bu yerda ba'zi bir tovalarimiz bor endi bizlaga bularni kd defitsit misol uchun fayre bora idish tovoq yuvadigan hozirgi <coughs> <coughs> paytda ko'rsayapti defitsit bu azibek aytgandek bu monopoliya biz uni sot olmaymiz baribir u tovarni chunki monopolistd ishlab chiqaruvchini o'zi borda ci uni hech kima bermaydi o'zi ni faqat o'zdi но при этом дефициt bu yoqda qarang mana shu joyda g'oya uyg'onib qoldida agar siz birorta tovarni ishlab chiqariтоесть men duтим borib bironta optom farini sotib olib wildberiesda yoki nimada sotish imkoniyatim yo'q siz sotasiz ну sotasiz keyin ular bilib qolsa liba sizni сотga beradi libо yo'q imkoniyatingiz bor qachonki разрешение на бrend qilsangiz agar bo'ldi sotaverasiz ular bermaydi baribir qarang допустим пятерочкаlar har xil nimalarda qanday sotilyapti u o'zi o'zi поставка qiladi o'z ularni o'zini договорi boru ularni o'zini договорi bor har do'kon bilan договорlari bo'ladi maqsad назначение назначить qilinadid maqsad qayerda sotmoqchisiz

nima desam ekan eng ko'pi bizdayu paxta o'zimizda ishlab chiqariladiyu tabiiy mahsulot to'pari paxtadan bizda o'zimizda tekstil mahsulot juda rivojlanib ketgan futbolka kiyim luboy narsa o'zimizdan chiqyapti hozirgi vaqtda mana qo'qon taraflarida и toshkent tarafda sexi prya to'lib ketganda masalan o'shalar ham marketpleysga kira olishi mumkinmi rossiya bozoriga o'zi ishlab chiqarib bozorigao'zihl qo'shimcha qilib ketay shuyerga hozir marketplaysda o'zi asosiy aborot o'zbekistonni tekstili bilan bo'lyapti yo'g' yo'g' o'zbekistonni tekstili bilan aytib o'tib ketaman man aytib o'tib ketaman bo'lmasam uzcotton brend bor uz wildberrisa uzcotton nomer один futbolka shunaqa mayka shunaqa narsalar ishlab chiqarish bo'yicha i keyin pолотене sochiq shunaqa narsalar bo'yicha ham номер один примерно man analiz qilganimda o'sha pлотен o'zbekistonni pолотенlari bilan bitta magazinni oboroti gde to uch yuz millionga yaqin edia U, pr... orkeme, bir oylik oboroti uch yuz million bu rubldanmi uch yuz million rubl agar dollarga anaqa qilsa ham bir meni matematikam to'g'ri kelmaydigan pullar chiqib e, ketadi bu uch yuz million rubl uch yuz million rubl uch yuz million rubl uch yuz ming dollar yo' kakoy uch ming e. dollar e, e. uch e, million dollar uch million dollar atrofida bo'ladi uch million dollar bu hazil pul emas oyiga oabоrot qilyapti bitta magazin bitta magazinni o'zi shuncha faraz qiling agar o'zbekistondan ko'pchilik shunaqa qilib tovar olib chiqib sotsa qanchalik pul aylanish bo'ladi ham kirib oladimi masalan oyoq kiyim ishlab chiqaruvchilar borda o'zimizda ham ular ham bemalol olib kirishi mumkin albatta mana e, e rossiyani bozori tayyor odamlar qayerdan kirishni bilmay yotibdida rossiya bozoriga albatta marketplays tayyor wildberries azondan sotasizda prikin yandex marketdan ham e mana shu haqida ham hali savol bor olib qo'yaman hozir biz nima deydiku rossiya bozor deyamizu yo bu yerda butun nima ketyapti yevraziyga ketyapti wilberi bu yerda o'shani aytib bering belarusiya belarusiya armeniya <laughs> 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 bakuda bor полный да уже пolniй inga o'ib ketdida oldin evraziyada oysingao'di да hozir wildberris qaysi anaqa nima deydi stranalarda bor aytaylik wildberies hozir o'zbekistonda ham bor o'zbekistonda ko'rdim qirg'izistonda bor qozog'istonda bor hozir qozog'istonda ancha rivojlandi belarussiyada bor armeniyada bor xitoyda bor walberis bori xityda ham bor tasavvur qiling ozarbayjonda bakuda bor пока что bakuda oже tasavvur qiling o'zbekistonda ham boru ну no, skladga оtgрузка qilib skladga yuklab turib tovarni sot olmaysizda o'zimizda o'zbekistonda mm -hmm. bitta ushlab turgan narsasi shu agar bo'lmasam o'zbekistonda hamma kirardi shu narsaga platformaga kirardi o'sha avval wildberrisga как uzumga o'xshab turib mm -hmm. faqat bizda imkoniyat yo'q dokumentatsiya bo'yicha таможенный таможенный союз masalasi borda bu yerda o'sha bo'yicha o'zbekistonda ko'pchilik kirmayaptida donalab olib borib berasiz tovaringizni zakaz tushganda bittalab а так ko'p qilib olib kira kiraolmaysizda buning uchun rossiyaga kelishingiz kerak rossiyadan keyin yakka tadbirkorlik ochilgan pasportiga rossiyanikiga o'shanaqa qilib sotsangiz bo'ladi lekin qirg'iziston fuqarolari bo'lsa qozog'iston fuqarolari bo'lsa ularda imkoniyat bor bu yevroaziya shartnomasi bilan bog'lanadi agar mobodo o'zbekiston ham kirib qoladigan bo'lsa bu anaqa kollektiv shartnomaga demak bu avtomatik ravishda albatta prodaja boshlanib ketadi o'zbekistonda tovarlar to'g'rimi bu narxga qanaqa ta'sir qilib qoladi keyin masalan o'zimizda ichki bozorda ham ishlab chiqaruvchilar borku nar bir biri bilan anaqa bo'lib qolmaydimi narxiga ta'sir qilishi masofani uzoqligiga qarab o'sha tovar yetkazib berish доставкаsi puli oshishi hisobiga qarab turib o'zgaradi agar siz misol uchun toshkentga yukladingiz tovaringizni shunaqa imkoniyat bo'ldi skladiga skladiga toshkentdan zakaz tushsa sizga o'sha arzon narxda boradi agar moskvadan turib toshkentga zakaz qilsa qimmatroq bo'ladi гдe tо ozgina qimmatroq bo'ladi доstavkа bitta narsani tushuntirib beringlar masalan men hozir tushunishim bo'yicha bu wildberries yoki azon har bitta marketplaysda har bitta oblastda har bitta shaharda o'zini skladlari bor to'g'rimi ya'ni oblastlarda sklad bo'ladimi yoki har bitta shaharlarda bo'ladimi qanaqa ya'ni qayerda odam prodaja ko'p bo'layotgan bo'lsa o'sha joyga bitta katta sklad qilinadi да i sizlar tovarinlarni o'sha skladga olib borib berasizlarmi shunda u yoqdan chiqib ketish uchun да maksimum qancha skladga tarqatasizlar maksimum tovarni skladga tarqatishimiz uzr hozir adashmasam sizlarni уже нормальный sizlar hozir объем haqida hali gaplashamiz ya'ni qancha hozir priбыльda и nechi pullik aborot bo'lardi mm -hmm. uni ham gaplashamiz ну no, tovarni объемi bilaman sizlarda katta juda hozirgi vaqtda и sizlar har bitta skladga mm -hmm. shunaqa tarqatib chiqish qanaqa bo'ladi qulaymi sizlarga yo'q qiyinchilik tug'diradimi skladga tarqatish har xil bo'ladi misol uchun agar yaqin masofada bo'lsa Moskva moskvadai uh hozir -huh. moskvadamiz to'g'rimi agar moskvada bo'lsak yaqin sklad bizga kalidino и elektrostal kalidino elektrostal да asosan prodaja wildberriesda kalidino orqali bo'ladi u asosiy sklad eng katta sklad bo'lgani uchun o'sha yerdan prodajа bo'ladi endi biz yaqin bo'lgani uchun u yerga jo'natamiz и klientlarga tovar yetib borishi dostavkani tezligiga qarab turib zakaz tushadi klientga ko'rsatib turadi nechi soatda kelishi necha kunda kelishi hammasini ko'rsatib turadi i keyin biz qolgan skladlarga через logistika orqali sdek orqali jo'natamiz eks lokalizatsiya как shu рo biz hozir biz qiziqtirgan savollarni berib olaylik birinchi sizlarga javob shu savolingizga javobda hozir yo'q bu narsa hzir men nimaligini birinchi tushunib olishim kerak sizlarni indeks lok nima loal indeks lokalizatsiya ha u nima narsa lokal shu bergan savolingizga javob biz hozir indeks lokalizatsiya bilan ishlaymiz bu nima degani oddiyro tshuntirig ko'rsatkich lokalniy ko'rsatkichlar то есть tovar qarang tovar klientga qanchalik darajada yaqin bo'lsa bizni pahqoam kattaroq bo'ladi ha endi tushundim то есть oldin ovita bor ediyu a kvartira desak birinchi yonimizda chiqadi birinchi yoningizda chiqadi пяl plyus bu преимущесva ent ham xohlaydi tovarni tezroq olishni waldberies o'zi maqsadi shuu to'g'rimi а не только alberis tovar tezroq yetaib beradi chunki adashmasam ikki kunlik dоставкаni birinchi wildberis qancha yoqinoq bo'lsa tezroq keladida да maqsad shunda yeah. hozir azizbek aytgandek bizda oldin berilardi через uh, транитный путь orqali hozirgi paytda дек orqali bolar mm -hmm. arzonroq mm -hmm. e variant и e tezroq variant yetib boradi tovalarimiz agar biz marketpley ichidagi sistemadan foydalansak bakatlarimiz uzoq yetib boryapti через дек to'g'roqboryapti tezroq boryapti rhq arzon boryapti именно mana shu narsa nomlanadi tushunarli hozir yana bitta narsa kiritib ketay shu market marketplaysga kirib kelganiga уже nima desa bo'ladi dostавка xizmati ham rivojlanib ketdi доstavka yetkazib beradigan kompaniyalar ko'payib ketdi fulfillment fulfillment o'sha yetkazib berish va tovar sotadigan tovaringiz bo'lsa uni olib keladi o'zini skladiga kerak bo'lsa saqlab turadi yoki upakovka qilish kerak bo'lsa upakovka qiladi tekshirish kerak bo'lsa tekshiradi qog'ozni yopishtiradi o'sha marketplaysda keyin skladga jo'natib yuboradi o'zlari hammasini kontrol qiladigan ha короче ichkarida meyda chuyda nimalarni o'zi qilib beradi mayda chuyda narsalarni o'zi qilib beradi shunaqa imkoniyat bor hozir sizda o'zi sotyapsiz marketplaysga kirib keldingizda tovaringizn qayerdan olishingiz aniq firma bilan gaplashasizda hisob kitobda besh rubl olti rubldan to'g'ri kelishi mumkinda bitta tovaringizga katta kичес bo'lsa siz dubayda dam olyapsizda tasavvur qiling ular уже ellik foiz ishingizni деlegирования bo'lib ketadida уже да тbo'lishi shart emas bo'ladi shart emas bo'ladi уже buyog'iga siz dubayda dam olyapsiz prodaja bo'lyapti и просто уже kompyuterda chkli ko'rib o'tirasizda necht prodaja bo'ldi analiz qilib shu уровеньga chiqqanlar bormi taniydiganlar bor dubaydami hozir ular yo'q ular не только dubayda ular butun dunyoni aylanib chiqqan bo'lsa kerak bitta narsa borda qiziqishi bor odam уже ularga pul не интересно bo'ladida qiziq bo'lmay qoladi ular дальше ketishni boshlaydida ularda aborot oshib ketaveradi автоматический chunki ularni ishi qiziqish o'sha endi men oddiy tushuntirish uchun aytamanda tomoshabinlarga tushuntirish uchun aytaman qadrli tomoshabinlar qaranglar bu yerda bitta ikkita tovar haqida gap ketmayapti kunlik prodaja bu yerda mingdan ortiq bitta tovarni o'zidan bir kunda mingdan ortiq sotishadida bular endi bu yerda masalan yuz rubllik narsa sotgan taqdirda ham tasavvur <laughs> qilinglar <laughs> mingdan norмалniy <laughs> pul qoladida и bu yerda katta beshinniy summa haqida gap ketyapti hozir и sizlarda bilishim bo'yicha ko'proq elektronika adashmasam sizlarda yuz rubllik narsa emas sizlarda adashmasam bilishim bo'yicha shu summasi besh yuz olti yuz rubllik atrofidagi tovarlar <laughs> besh yuz olti yuz rubllik tovarlar mingta <mínate> sotmaymiz bitta tovardan uh -huh. bir kunda bir haftada sotishimiz uh -huh. mumkin bir haftada mingta sotishia yeah, mumkin baribir katta kоличествоda bu т <mín> hozir uh, bitta uh, важный вопрос siz конкретно o'zingizni sotib olib tovarlarni sotyapsizmi <mín> <mín> yoki допустим просто bironta odamni tovarini как продавец bo'lyapsizmi ya'ni biror kishini tovarini sotib beryapsizmi hozir yoki yoki o'zlaringizni tovarlaringizni marketplayda o'zlarigizni tovarlarz bor i birontaga yordam beryapsiz bitta tushuntirib beraydi shuni tovarni через kitay zakaz qilamiz что поставщик bor поставщик o'zini do'lyasini oladi и bo'ldi o'yindan chiqib ketadi что o'zini olib kelib berganiga yetkazib berganiga do'lyasini oladi chiqib ketadi qolgani же minus plyus bizniki bo'ladi короcче hamma tezroq tovardan qutulsa plyus dahotini olsa bo'ldida shunaqami shunaqa поставщик <im> sizga katta koliceествada olib kelib berdi bitta tovar masalan e, и o'shandan e, bir yigirma mingta o'ttiz mingta olib kelib berdi чтобы sizga sotdi u tovarni pulni oldi наличка qilib keyingi tovarga tiqadi u yerda hmm. uni missiyasi tugaydida endi bularni missiyasi boshlanadi jaydariq tushuntirganda oxiri bu borganda xullas klient oladida jaydariq tushuntirganda de, dehqon de, tarvuz ekadi de, tarvuzni moshinaga yuklab jo'natiboradi biz qabul qilib olamiz tarvuzda и e olib chiqib sotamiz mm. ha уже дальше перепродажа boshlanib ketadi biz pulini beramiz bitta tovar nechta qo'ldan o'tadida o'shanaqa vaqt o'shaning e uchun mm. optim tovar oladiganlar bilsangiz imkoni boricha birinchi qo'lna qidirib izlab yurishadiyu что qancha birinchi olib keluvchidan ishlab chiqaruvchidan olsa shuncha arzon tushadi и e shuncha arzonroq sotib oladida ta, tovarni и e shuncha bozorda topga chiqib oladi narx bo'yicha to'pa so, to'gi e, endi savolda mm hozir -hmm. marketplace temasi o'zi azon wildberris men lichно o'zim juda ko'p internetda ko'raman hozirgi o'zbek o'zimizni o'zbeklar o'rtasida juda avj o'lganda bu narsa mm hamma -hmm. marketplacega qiziqyapti qanaqa qilib savdo qilsam ekan sizlar mana opitdan o'tgansizlar и mm -hmm. e, anaqa bilan aziz bilan gaplashganimizda bu narsa bo'yicha и e aziz нормалны minusdan ham chiqqanda bu narsadan <laughs> ya'ni hammani boshidan o'tgan minus plyus taraflar <laughs> albatta и imkoni bo'lsa gapirib beringlar kimda ko'proq ma'lumot bor shu bo'yicha marketplaceni plusi minusi haqida gapiringlar qanaqa plyusi bor и чтоbы odamlarga hozir ma'lumot beryapmizu tushunarli bo'lsin qanaqa holatda kirib kelish mumkin qanaqa qanaqa minuslari ham bor uni ham aytib qo'yinglarda hammani o'z qiziqtirib tashlab yana minus taraflarini aytmabsizlarku deb minusi bo'lmaydi pluslari qartada bo'ladi да albatta minus tarafi ham yoqda bo'ladi д minus tarafi minus tarafi ham bor и plus tarafi ham bor minus tarafi o'ylamasdan turib kirib kelish marketplacega лучше tavsiya qilamiz marketplaceni avval yaxshilab tushunib o'rganib iloji bo'lsa o'qituvchi ko'rib ustoz ko'rib keyin kirib kelishsa более выгодно bo'ladi иhu wildberriesga agar kirib kelmoqchi bo'lgan odamda aboroti o'zini zapas puli bo'lishi kerak qancha bo'lishi kerak nima sotishiga qarab turib aniqlash aniqlanadida bu narsa nima sotishiga qarab turib

bor ediyu ana shu популярный bo'lib ketyapti резко kitaydan короче поставщик topdim mingta закaz yoki o'n mingta zакaz qildim и этот как го hayp momentida sotib yubordim допустим marketplaysda yoki именно знания kerakmi пam o'shani sotish uchun nania keraku o'shani sotish uchun misol uchun qarang hozir savolingizgajavob bu yerda biz tovarlar bo'limi borda есть сезонн товарестьходвой товар есть трендовый товар тrенд ko'tariladi bo'ladi ko'p holatlarda trend ko'tariladi o'ladi trenda ko'proq kimlar kiradi trenddao bo'ladi trendga olar kiradi то есть опытный odamlar bosqa знания вот siz ноучок siz kirdiniz trend bilan mingtani olib keldingiz ozi sotaman deganinizda trend tushib qolish ehtimoli bortrend o'tib ketish boru да короче kirdi o'ldiyumisol uchun siz spiner topdingizda uni topganingizdan keyin ну sizga yetib kelgunicha spiner shu to'pga chiqib ketdi популярный bo'lib ketdi mожеt u narsa уже olti oy oldin to'pga chiqib ketgan yeah, siz bilmaz keyin bilib qo'ygansiz uуже prodajada bor u narsa rinok to'lgan и siz xohlaysizda keyin man ham sotaman что hammaga qiziq menga qiziq bo'ldi deb o'ylashingiz mumkinda uh, xitoydan zakaz qilasiz kitaydan zakaz qilganingizda u tovar sizga minimum yigirma besh kunda keladi уже yana yetti oy o'tib ketyapti рынок рынок yanaham to'lib ketaveradi sizga o'xshab qo'shiladigan odam bo'ladi boshqa bo'ladi и siz olib kirgan paytingizda sizniki yemay qolishi mumkinda pulinizga kuyishingiz mumkin shunda trend tavar shun sa o'sha joylarni bilish kerak ni xitoyda kolleksiyada yurishadi misol uchun опытный odam скорее всег yoda trend boshlanotgan paytida у yigirma mingta olib keladida kamroq narxda oladi u siz mingta olsangiz qimmroq narxda olasizda uningiz kelginigizcha mana bu opion chiqdiku prодаjaga уже bu yerda средний ценa h m almashadi sizni sochingiz невыгодно bo'lib qoladi siz olgan narx bilan komissiyasi ham to'g'ri kelmay qolishi ehtimoli bor marketpleyskomissiyalar bechora avaz qulog'i operatorimizni qulog'i tamom bo'ldi hozir mikrafon turtganingizga hop chalg'imaymiz ya'ni bu yerda marketpleys o'zini чтобы нормальный доход oladi adashmasam bitta tovarni keling hozir mana bunaqa qilaylik men nimadir sotmoqchiman hozir nimani masalan да давай допустим bitta tovardan tushuntirib beraylik plyus minus yuz ming rubli bor qarang mana bunaqa gaplashaylik yuz ming pulim bor rublda да и men piyola sotmoqchiman marketpleysda soti olaman ну хрупкий товар ноич как бы не yangi ng tasavvur qiling meni sexim bor choynak piyola ishlab chiqaraman и men mana shu tovarni marketplaysga olib kirmoqchiman tasavvur qiling menga masalan bitta piyolani narxi примерно ishlab chiqarish narxim ya'ni ishlab chiqarish narxini aytyapman hozir примерно o'ttiz yo yigirma rubldan tushdi rublda hisoblaydigan chunki men katta количествоda chiqaraman и buni хотя бы men ellik yoki yuz rubldan yo ellik yoki yetmish rubldan yok, sotsam bitta piyolani o'zini mm -hmm. уже menga foyda ya'ni tushudingiza o'ttiz rubl menga siik keli man tovarnia beraydi shunga hozir siz e, aitelik, piyola e, sotmoqchisiz e, siz proyzvoditelsizda aytaylik choynak piyola chiqaryapsiz hisob kitob qilasiz agar bitta piyolani o'zini sotadigan bo'lsam foyda keladimi yoki yo'qmi siz optimdan chiqarib yuboradigan oladigan foydangiz misol uchun bo'lishi mumkin bitta piyola o'ttiz rublga chiqsa o'n rubl sizni foydangiz bo'lishi mumkin ichida qolgan расxodlaringiza ketadi hmm. siz u piyoladan mingta sotarsiz ikki mingta sotasizmi уже yog'i prodajani bo'lishiga şey qarab turib offlaynda hmm. endi onlayn marketplaceda hisobga olinadi bitta piyolani o'zini sotganiz tavsiya qilmaymiz hmm. sotsangiz bu bir yuz ellik rubl bo'ladi kamida uh -huh. narxi logistikasi bor logistikaga ketadi yaqinroq bo'lsa qirq besh rubl xolos qiling olaylik pрimмеrно hozirgi statistika bo'yicha qirq besh rubl bu o'ynab turadi tushishi bor ko'tarilishi bor уже piyolani narxi yetmish besh rubl bo'lyapti olib qarasangiz o'ttiz rubl qirq besh rubl A, komissiyasi bor ichida общий proдажаdan yigirma prosent komissiya olaylik уже o'shanga qarab turib narx qo'yasiz bu yerda nalogni minus qilishingiz kerak ketgan расход bo'ladi yana упаковка bo'lishi mumkin boshqasi упаковкаni o'ziz qilasiz maslahat berardim чтоб piyolani sotganingizda komplekt qilib sotishni choynayib poynak logistika bitta piyolaga to'laydigan logistikangizni misol uchun to'rtta piyolani bitta qilib sotsangiz hammasini bitta qilib to'laysiz как комплект mк'hdpestasi bittami oltitasi plus tomoni щu logistika kamayyapti komissiya to'rtta bo'lgandan keyin уже абсолютны narxi ham zo'r bo'ladi to'rttani bitta tovar qilib sotasiz ham berdi katta demak tushunishm bo'yicha qanshuyda же знания важный моментtchilik qilyaptida просто borib mana men sexim piyola sexim bor borib sotaman dedingiz уже plyus minus minusga kirib ketasiz важный momentlarni bilmasangiz piyola zakaz qiladigan odam bitta piyola zakaz qilmaydida kerak odam уже uyga mehmon kelib qolishi mumkin yoki ну o'tirganda to'rt kishi besh kishi o'tiradi hammaga bir xil piyola bo'lishi kerak bitta odam отдельно ichib o'tirmaydik to'g'rimi uning uchun bokal zakaz qily meni mikrofonimga <laughs> <Da. laughs> <Bata> o'xshab <ok. laughs> да o'q o'sha jihatidan ko'p ko'p zakaz qiladi siz uni набор qilib qo'yasiz hmm. to'rttalik oltitalik sakkiztalik o'ntalik sizda borku tovar to'g'rimi uh -huh. o'ntalik уже gabarit kengayishi bilan logistika al qimmatlashadi ну no sizga baribir выгодно tushaveradi выгодно tushib ketaveradi o'rtasiga choynik qo'shib qo'yasiz komplekt как подарок jo'natishingiz mumkin nа восьмой mart hozir uh -huh. misol uchun zo'r ketgan bo'lardida agar eplasangiz уже yog'i keyin reklamada ishlash внутрен reklamada ishlashlar hammasi baribir borib biz hozir bu tomonlamada ketdik допустим birontani sexi bor и так далее bu tomonlama o'ylab ko'raylik допустим обычный простой odam bor какие то накопленияs bor yuz ming rubl yuz ming rubl qanday kirishi mumkin birinchi с чего начать должен aytdiyu ustoz ko'rish kerak birinchi да yo qqodai tovarni o'ylash kerakmi mana bu gap tugamadida bizda hozirgi paytda yunity ekonomika sistema borda yunit ekonomika bor то есть yuniti ekonomika to'g'ri hisoblansa inson bilsa bo'ladi знания kerak chiqish kerak uniti nima это hisob kitobida o'shani fинансовый nimasi komissiya qancha olyapti davlat nalog qancha olyapti ketverai hammasi qarang ya'ni ıı, nima sotmoqchi qanchaga sotmoqchi analiz qilib ko'rish kerak hisoblab hisobb demak tushunmagan odam лучше рисковать qilmagan yaxshi bu bozorga kirishga yo'q qarang mana bunaqa narsasi borda amerika aka aytyapti yuz ming rubl puli bor oddiy odam oddiy odam o'qishga misol uchun отдельно puli bor edi aytaylik ellik ming rublmi qancha bo'lsa ham pulini berdi o'quv kursini sotib oldida чтобы знания bo'lishi kerak ozgina bo'lsa ham platformada nima ishlamoqchisiz mm -hmm. mm -hmm. o'rgandi yuz ming rubl puli bor и u odam nima qila oladi u odam pulni hisoblab chiqadi biz qancha vaqt ichida sizga pul tashib beradi чтобы keyingisiga yana aborotga вложения qilishingiz uchunda a o'sha paytda sizda пассивный доход bo'lib turishi kerak yuz ming rubldan ortiq keyin u sizni yana ishingiz bo'lishi kerak что дополнительный pul kelib turadi ha чтоpolni ichiga kirib ketmasligi kerak короче doimiy ish qilib olmaslik kerak ekan a дополнительный да пока chunki bilolmaysiza birinchi oy foydada bo'lasizmi minusda bo'lasizmi ko'pincha birinchi oy ko'pchilik nol bilan chiqadi или ozgina foyda bilan chiqadi прям yaxshi foyda bilan rezultat bilan deganlar u treндовый bo'ladi plyus minus допустим mana men bitta tovar выбрать qildim sotishni boshladim kursni o'tdim o'rgan oldim boshlandi sotilish nechinchi oyda plyus minus уже нормальный strategiyada yursam plyusga chiqib ketishim mumkin agar tovaringizni оборачи besh kun olti kunlik bo'ladigan bo'lsa востребованный tovar bo'ladigan bo'lsa bir oyni ichida to'pga chiqib ketasiz прibilьga ham chiqib ketasiz нормальный прибыльga chiqsangiz bo'ladi birinchi oyni o'zidan agar tovaringizda konkurensiya kuchli bo'lsa bir oy bir oy bir yarim oy vaqt ketishi mumkin unda ham strategiya bo'lishi kerak strategiya bo'lmasa yarmidan yog'iga o'tolmaysizda abaroот наоборот orqaga ketib qolishi mumkin борот har xil yo'li kamchiliklari bo'ladi tovarni kamchiligini srazi bartaraf qilishingiz kerak joyida kimgadir misol uchun xuddi piyola sotayotgan bo'lsa piyolaga qaytaylik yana чto hammaga qiziq bo'ldi o'zimizga ham oson paxta gulli piyolami boshqachami piyolani kimgadir siz aytishingiz mumkin mana bu uh, yerda yoqmaydigan odamlarga yoqmaydigan narsasi bo'lishi mumkin или упаковкаsida muammo bo'lishi mumkin или доставкаsii sekin borishida analiz qilasiz qaysi territoriyada zakaz ko'p bo'lyapti sizga uh, sotgan paytingizda и e, sekin mm -hmm. analiz qanaqa bo'ladi kichkina uh, kоличествоda boshqa skladlarga tovar jo'natib ko'rasiz ozgina koичествоda и mm -hmm. e, reklama qo'shgan paytingizda o'zi aborot boshlanadi aborot bo'lishni boshlaydi seziladi sizga сразу hozir wildberriesda shunaqa imkoniyat bor o'zini prilojeniyas kirib telefondan sizga qaysi skladdan qayerga zakaz tushyapti ko'rsib tursa bo'ladi o'zbekistonga tushadimi yoki qirg'izistonga tushadimi yoki a, kazanga tushadimi mm -hmm. hmm? piterga tushadimi hammasini ko'rib tursangiz bo'ladi o'shanga qarab turib analiz qilasiz практичный analiz bo'ladi bu bo. nazariy bo'lmaydi ну no, teoriya bo'lmaydida mm -hmm. o'sha orqali aniqlashtirsangiz bo'ladi yaxshi shuncha konkurensiya bo'layotgan joyda как <laughs> выбрать товар как tanlash kerak tovarni <laughs> konkurensiya uh, hamma nishada bo'lgan тем более shuncha shunchaki katta nimalar igroklar o'tirgan paytida ming yuz yuz <laughs> ming rubl bilan qancha qanday kiraman birorta tovarni ezib qo'ymaydimi to'g'ri savol berdingiz uh, konkurensiya hamma nishada bor tovaringizni summasi misol uchun olib qaraylik себе arzon tovarlar bor mm -hmm. yuz ellik rubl bir yuz yigirma rubl bir yuz o'ttiz rubl ikki yuz rublgacha bo'lgan tovarlar bor o'sha mm -hmm. tovarlarda siz kam pulingiz bilan коnkуrенsiyaga qo'shilishingiz mumkin mm -hmm. ularni sekin обхитрить qilib ko'rsangiz bo'ladi hiyla ishlatib что tovarga подарка qo'shib bo'lishi mumkin mm -hmm. да bonus ну както привлечь klientadan kliyentni jalb qila olish anaqangiz bo'lishi kerakda harakat bo'lishi kerak я понял о чем это karoче menda bironta o'zbekistonda uzm marketda bitta zakaz qilmoqchi edim telefon короче ukamga пodarkaga и этот redmimi yoki x to'qqiz a mi biron что то такой tumaloq kamerasi orqasida ix to'qqiz a x to'qqiz a shu telefon olmoqchi edim qaradim ikkita sotuvchi bor bittasida просt одинаковый bahosi lekin ikkinchisida наушник подарк edi но я заказал вот по любому второйнои оже потому что сумма одна и та же но по факту тут наушники идут shu yerda уже выигрыш bo'lyaptida u ikkinchi dugonga любой odam shunaqa qiladi narxini qaraydi konkurent kuchaygan sari уже qolganlari ham harakati kuchayishi boshlaydi kim уже strategik yaxshi anaqa qiladi поступка qiladi yo'l tutadi o'sha odami prodajasi bo'laveradi konkurent kuchli bo'lsa ham agar strategik yondashmasa tovar zo'r sotib turgan bo'lsa ham u e reytingi tushib ketishni boshlaydi uniki kim kuchli bo'lsa strategiya bo'yicha o'sha sotadi agar sizda puliz kami yuz ming rubl bilan boshlamoqchisiz faqat siz уже qimmat narsa qo'shmoqchisiz agar qimmat tovar qo'shadigan bo'lsangiz bu xato ko'pchilik bo'lishi mumkin o'ylaydi kiyim kechak kurtka ke qo'shmoqchi bo'ladi yuz ming rubl ikki yuz ming rubl uch yuz ming rubl besh yuz ming rublgacha puliniz bo'ladigan bo'lsa yaxshisi kirmagan yaxshi rinokka лучше kirmagan yaxshi kurtka kurtka bilanciz kiyim kechak chunki uni o'zi juda judayam qimmat turadi ikki ming rubl bo'lishi mumkin uch ming rubl bo'lishi mumkin bilmaysizda <laughs> o'ntasini уже puli o'n besh ming rubl yuzta oladigan bo'lsangiz har xil to'rt xil svetidan oshе puliz tugaydida birinchi partiyani o'zida siz bilmaysizu qaysi rangga ko'p zakaz ushun misol uchun qora rangi sotilib ketdi siz borib qorasidan olib kelib yana yuklashingiz kerak uже puliz qolmadi siz kutasiz keyin pul tashlab berishini ko'pchilik mana shunaqa minusg kirib ketar ekan o'sha o'n foizi yoki yigirma foizi даже sotilmasa уже minus katta bo'ladida потому что har bitta nimangizni kattada bo'lyapti так допустим siz kichkina kichkina narsa olganingizda уже o'n foizingiz kamroq nima bo'ladida общий суммаda demak birinchi kirgan odam лучше kichkinaroq narsadan рисковать qilgani yaxshi ekanda to'g'ri albatta eki это типа лучше взять много подешев ну то что дешевле товары и продавать по больше чем хотя бы boshida plyus ko'rmaysiz mayli lekin иучать qilib olasiz опыт olsizу keyin sekin yaxshiroq narsaga kirishni boshlaysiz пассивный доходni yo'qotmash kerak eng asosiysi boshqa joyda pul ishlab turishi kerak xullas oldingi ishlayotgan joyingizda пассивный доход olib qarasak o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak biron joyda ishlayapsiz u yerdan полностью ketmasdan yarim stavka qilish kerak хотя бы ishlaganda mm -hmm. yarim stavka ishlab turib qolgan vaqtini marketpleysga ajratsa bo'ladi chunki pul kelib turadi хотя б bunda ozgina вложения qilishga pul bo'lib turadi bitta savol qiziqtiryaptida anaqa endi shuncha hozir odamlar aytishi mumkinda shuncha gapiryapti anaqa qilyapti o'zi aboroti qanaqa bo'ladi so'rab ko'rayi sekin sekin unga kelyapmiz уже aytmoqchiman o'zi o'zinglar nechi pul topasizlar о man sizlarni endi qiziqda menga лично сразу qizig'i именно вопрос nima uchun so'radim sizdan o'zlaringizni tovarlaringiz bormi меня интересует sizlarni o'zlaringizni обороiiz и оборот компании на которыхвые да как savol конкретно nima bor buyerda odamga nechchi bilan boshlash kerak degan mm -hmm. savolga yana ham aniqlashtirsak shu narsani mm -hmm. bizda hozir саmый ko'zga ko'ringan marketpleyslar bu bizda wildberries ozon yandeks market mm -hmm. ko'zga ko'ringan hozirda и ularni ulardagi klientlar hamko'proq boshqariga qaraganda ah, hozirgi paytda bola yaxshi ishlayapti как бы ko'tarilib kelyapti lekin bizagi asosiy uh, marlayslar hozirgi paytda vb gigant wildberries well, hozigi paytda wildberriesda bir yuz yigirma milliondan ortiq покупателlari bor azonniki qirq millionga yaqinlashib qoldi azon kamroq ekanda да ну как бы есть минус плюс девезде сь yandeksniki o'n sakkiz millionga yaqinlashib qoldi самый популярный вildberries bo'lyapti eng katta prodaja eng katta prodaja pul bo'yicha wildberries bo'ladi именно raqamlar bo'yicha pulniki ikkinchi o'rinda yandexniki потому что menimcha wildberries birinchi kirganda u o'yingada yo'q ildberries keyin kirdiyu qaranga hozirgi paytda biz aytyapmiz azonda hozirgi paytda qirq millionga yaqin покупат bor deyapmiz yandeksniki o'n sakkiz million deyapmiz wildbeiesniki bir yuz yigirma million deapmiz lekin birinchi o'rinda выручк bo'yica bizga vals birinchi o'rini egallaydi lekin выручhкa bo'yicha birinchi o'rindi azon emas yandeks egallaydi agar bizda bo'lmoqchi bo'lsa nimaa ishlab chiqaruvshilar bo'lsa именно бытовая texnika uyoda хolodilnik bor стиральнай mashina bor o'sha vruchka ko'tarib yuboradi foydasi ko'taribyuboradi ai ko'tarioradi tushundigiza texnika sotmoqchimisiz demak har bitta tovarni o'zini marketpleysi borda bu yerda bu orqali biz savolga javob beramiz har bitta marketpleysni o'zini tovarlari bormi degan savolga javob bu tushundingizmi siz choynak sotmoqchimisiz piolez bilan u wildberies qayerda sotishni bilib olishingiz kerak qayerda zo'r ketadi aniqlab olishingiz kerak tushundingizmi to'xta bu yoqda chaynak nima bor telefon sotyapmiz bu yoqda xolodilnik sotyapmiz choynak buyra sotmaysan bor wildberriesga bor deydi tushundingizmi a borsangiz o'shanga endi bu buyoqda bizda wildberrisda registratsiya o'n ming rubl hozirgi vaqtga nisbatan hozirgi yda o'n ming rublесли mikrofon ko'rdima o'n ming rubl va oldin o'sha o'ttiz ming ed o'n ming rublga tushdi uni olib qo'yishardi hozirgi payda o'n ming rubl bu nima uchun registratsiya uchun prosta siz wildberriesga kiraman degangiz uchu registratsiya oldin o'ttiz ming rubl edi hozir o'n ming bo'ldi buni oldin olib qo'yisharedi hozirgi paytda bu pul именно sizni o'zida qoladi продвижение uchun qoladi azonda бесплатно yandeksda наоборот sizga o'n ming qo'shib beradi ozonda да o'n ming rubl qo'shib beradi beradiа biza hozir siz aytginlaringiz yuz ming rubl yuz ming rubl hozirgi nimada rossiyaga turgan odam misol uchun kuryer bo'ladimi quruvchimi unga yuz ming rublni tiqish bu yoqqa gohida ko'pda chunki uygaham pul borish kerakku to'g'rimi да а д keling k b undan ham kichkina vruchkani olamiz boshlashniyoki yuz ming a ellik mingdan olamiz vruchkani olaylik ellik ming libi o'ttiz mingdan olamiz keling o'ttiz ming rubl o'ttiz ming ruchkni olayik o'tiz mingan kirishni qanaqa kiriladi albatta agar siz gigant domoqchi bo'lsangiz ак бы milliard rubl pul ishlmoqchi bo'lsangiz albatta bu wailberris azoн снаа bizga oddiy odam kichkina vruchka bilan kirmoqchi bo'lsa как b bu yerda o'ttiz ming plyus bor o'ttiz ming rubl pulinizni o'n ming rublni вbega kirmoqchi bo'lsangizo'n mirg rubl plus o'zi ketdi yigirma ming plyus qoldi to'xtang hozir kirishni o'zigao' ming kederegiratiaturibdi bu pul yigirma ming plyus qoldi tovarga endi logistika bilan tovarga yigirma ming plus qolyapti azonga o'ttiz ming plyus bor bu turibdi yana ustiga o'n ming yo'q yo'q azon azon qilib bermaydi простa azon o'ttiz mingga tovar olasiz Uh -huh. minus plyusi borda azonda logistika qimmatroq webbga qaraganda uh -huh. azonda o'n ming rubl ustiga berishadi demadingizmi yo'q yandeksda berishadi ha yandeksda uh, aga yansda agar o'sha o'ttiz ming bilan yania kirmoqchi bo'lsangiz o'ttiz ming rubl plyuszga o'n ming qirq ming bo'ladi to'g'rimi qirq ming bo'ladi plyus bu yerda yandeksni bitta преимуществ agar kam bila boshlamoqchi bo'l прутyandeksda ikki xil договор borda kirishdan oldin ikki xil догоor bilan kirasiz birinchisi mana bu komissiya haqida gapirdikku hozir gapirdi ya o'sha komissiyani dedi oldindan anaqa pul tashlgan paytim olaymi dedi yoki har oyni oxirida olaymi dedi ikkita knopka sizga boshq pul kerak to'g'rimi siz nima qilasiz har oyni boshida olsin bosgan paytingizda o'ttiz ming plini tikayapsiz ustiga pulizni qo'yasiz o'ttiz ming tovar ustiga oltmish ming qo'ysangiz oltmish ming qo'ysangiz o'sha narsa sotilsa o'sha pul sizga tushib keladi полностью olib qolmaydi o'ziga o'ziga olib qolmaydi ya'ni aytadiki пока aborot qilsin qo'y nk yangiku ko'tarilyapti yandi shu orqali azon bilan wildberriesni abonent qilmoqchi bo'lyaptilakin o'ziga yig'moqchi bo'lyapti оvatni azon bilan wildberies bo'lsa bular сначал o'zini nimasini olib qolib qolgan pulni tashlaasizga o'zini koiarni olib qolgan holatda qolgan pulni tashadi tushunarli вот o'sha yandeks orqali siz pulingizni yana ham anaqa qilishingiz mumkin ko'paytirib оborotna qolrishingiz mumkin o'sha yandeksdan pulni olib qorsangiz bo'ladi wilberiesga azonga bu yerda hozirgi paytda azon ellitta hisoblanadi elita hisoblanadi bu yerda boльshe katta vыruчhка даже hozirgi paytda uy ham sotiladi moshina ham sotiladi azonda uy sotiladi uy sotiladi azonda да да azonda тем более hozirgi yana bitta insaydt azon hozir международный bir maркетplays plan di yozib qo'yamiz nima satuncha qilyapti чтобы o'sha market playsni mashinalarini sotadi azon o'zi

azonda sal kamroq uh bo'lsa ham -huh. ну bu yerda qimmatroq sotilyapti narxi ikki xil demak bu yoqda wildberries boshqachada ну azonda nimasi qimmat komissiyalari birbirga qaraganda qimmat ну как бы o'zini joyiga qarab sotyaptida как бы bu yerda har -huh. bitta uh marketpleysda o'zini tovari bormi yo'qmi degan savolga javob как бы shu bo'ladi

lamodai ham o'zini pluslari bor edida o'sha vaqtda birinchi bilsangiz moshinada bemalol olib kelardi kiyib ko'rish mumkin edida ya'ni imkoniyatni men bir narsani tushunyapman ildberridamo nima endi qarang o'sha tushunib uh yetishdida marketpleyslar qancha odamlarga imkoniyat yaratib berasizu o'sha tovarni uh -huh. foydalanishiga nisbatan и uh shuncha -huh. e anaqasizda ya'ni ishonchni ichida bo'lasizda да uh потому -huh. что ko'pchilik odam internetda zakaz qilishni kılıçını... qo'rqishadida hozir размер не тот закажу deydi yoki качество этот потому что ushlab bilmaydida kartinkani ko'radi да kartinka классный qaraydi kartinkadan tashqari boshqa вобще не интересный некачественный tovar keladi ko'pisi kallasida kartinka shunaqada hozir almashyapt odamlar ko'pisi karantindan boshlab men bilishim bo'yicha слишком o'zgarib onlayn produ qarang uzum market nimaga o'zbekistonda populyarniy bo'lib ketdi uzum market mana shunaqada bizda bozor sistemasi edi bilasiz borasiz tovarni asli narxini bilmaysizda Mm -hmm. bittasiga borasiz masalan bitta kurtka olmoqchisiz uch yuz ming deyapti so'mda i e, bittasiga borasiz uch yuz ellik ming deb turibdida siz qayerdan bilasiz asl narxini a marketda bo'lsa kiryapsiz to'g'ri ko'rmayapsiz tovarni hali lekin оты baribir ko'rasiz odamlar sotib olgan bo'lsa ko'rasizu asl tovarni mm -hmm. ko'rinishi qanaqa mm -hmm. bo'ldi tovarni oldingiz sizga nimaga nima, nima pylus berdi tovarni asl narxi bor и e, ularni konkurenti bo'lgani uchun narxni ko'tarib yubormagan ham ikkinchidan uchinchidan u tovarni возврат borda agar yoqmasa qaytarib bera olasizda yeah, tushunyapsizmi yeah, yeah. o'sha tarafi plyus bizda qanday bo'lgan uz markaz srazu o'zbekistonga kirgandan keyin сразу сотрудничество boshladida blogerlar bilan на меня вышли и men bilishim bo'yicha ularni важный плюс bo'lgani то что ularda bir kun доставка любой region bo'ladimi qayoqqa bo'ladimi zakaz qilsangiz bir kun dastavka bo'ladi o'zbekistonda mana shu narsani Aş, yo'lga qo'ya yori yuordida дajе wildberies ужe wildberries bor edi plyus minus besh oltita filial ochildi dostavkadan и qaradim uzum market kirdi yori yubordi вообще wildberries konkurensiya qilish işte не смог потому что bir kun доstavka bo'ldi любой bironta zakaz qilasiz bir kun вот прям rezultativni undan oldin zodmal bir nima <coughs> deganlari bor edi ularniki kechroq edi bir hafta masalan har xil edi lekin men o'ylardim shu narsani o'zbekistonda imkoni bormikan mana shu narsani deb qilishdi mm -hmm. qo'yil lekin bir kunlik dostavka qilib qo'yishdi o'zbekistonyouolekin <coughs> gap yo'q demak hozir market ham menimcha нормальный ketyapti o'zbekistonda да uzum marketni osnovателlari uh, o'zi kazan ekspress borku marketplace ham o'sha orqali ular bilan hamkorlikda qilgan уже baza bo'lgan знаниясi bor odamlar kirib kelganda bu narsaga men bilishim bo'yicha uchunm более эффекти alisher usmanov emasmi nimaga этот uzm market unikiemasmi alisher usmanov ну как б qilish kerak men bilishim bo'yicha как будто бы так может ошибаюсь я не знаю bilganlar kommentariyada yozib yuboring kimiki o'zi uzemmarketa leki разработка ni yorib yuborih kerak вбщ yas chunki o'zim личный narsa zakaz qilib ko'rdim o'zim o'zimmarketda o'zbekistonga borganimda пункт ведачи o'zbekistonda shu sharoitda pункт ведачиa kelyapti tovar bemalol tekshirib olishingiz mumkin olib tekshirib xohlasangiz возврат qilasiz bemalol спокойно anaqa magazinga olib borsangiz tovaringizni qo'rqib turasiz oladimi qaytarib yo'qmikan deb yana shtraf to'laysiz boshqa u yerda unaqa narsa yo'qda kirgan paytidan сразу reklamaga вообще zo'r berishdia zo'r bo'ldi har yurgan joyimda как раз shu paytda toshkentda yurardim любой banner qayerda nima bo'lsa internetda nimada o'tiribman uzum mar короче soni sioshniklar ishlab qo'yishganda четкий bu yera нормальный marketing ishlaganda hamma anaqani reklamani qaysi tarafi bo'lsa hammasini jalb qilishganda yana bitta man o'ylayman что reklama ko'p berilyaptiku расход ko'p reklama lekin более эффективный bo'lishi boli uchun qanday qilib registratsiyadan o'tish kerak o'shani ham более информативный qilib o'tkazsa yana yaxshiroq bo'ladi chunki yoshi katta odamlar ko'radi qiziqishi mumkin qiziqadi lekin qanaqa qilib registratsiya qilishni bilmaydida pa fакту oddiyda hammasi uh -huh. telefon orqali kiradi sms keladi ulandi kartasini qo'shib qo'yadi bo'ldi bu narsani hamma ham tushunmaydida yos тем более kattalar <laughs> ko'rdimoh <laughs> <laughs> bo моенник kartamni nima qilamin <laughs> <yana, gülüyor> deb yosh bolalar o'sha biznes qilyapti qilyotti o'yinchoq hmm. chala sotib yotishibdida да shu zo'rda что любойmani o'zbekistonda biznes tayo oltmish yoshingizdami yoki sa. o'n sakkiz yoshingizda bo'lasizmi farqi yo'q kallangiz bo'lsa ozginakirib ketaverasiz возможность borligida уже zo'r bo'lyapti mana bu boshdagi подhиникka ozgina moy qo'yib yurg'izdirh krak ozgina bo'ldi tamom boshqa hmm. endi boyagi masala yana savol ochiq qolib ketdida oborot oh, masalasi nechi pul hozir sizlar oborot qilyapsizlar nima tovar sotasizlar hozir прибыль qancha bunday aytgan aborotinglarni aytinglar чтобы biz tushunib olaylik odamlar ham tushunib olsin qanaqa anaqadasizlar состоянияdasizlar millionermisizlar yoki ha общий общий marрkeт playsda olib qarasangiz где то oborротni o'n milliongacha chiqargan paytimiz bo'ldi rublda rublda oyiga bir oyda o'zingizni tovarlaringiz yoki dollarda qanchani личный birov tovar bo'lmagan именно uchta magazin ikkita magazin bo'lsa bitta azonda и e bitta wildberriesda no, ну примерно shunaqa atrofida bo'ldi o'n million bu чистый прибыльmi yoki yo'q оборот оборот да оborot marjasi qancha marjasi marjinalnost e, o'sha paytda komissiyalar kam edi marjinalnost bizda yigirma besh где то yigirma beshdan baland edi o'n milliondaiz o'n millionda nechta nol bo'lar где то uch million o'n million оborot qilsak bizda uch million uch yarim million shunaqa foyda bo'lardi oyiga mana shunga e'tibor berinlar qarang hozir bu uyog savolni to'g'ri beryaptida anaqa marginal taaa сразу chunki hozirgi paytda oborot oborot degan narsa вообще xit bo'lib ketganda brend bu общий umumiy summa ya'ni hozir dollarda hisoblasam bir million bo'lyaptida yog'e qancha shu o'n million rublliklar qancha bo'lyapti dollarda men просто man nolda tushunmayman to'g'risini aytsam o'n million лиkom qirbdi noldan sanab h o'n ming rublingiz o'n ming yuzing yuz ming dollar bo'lyapti yuz ming примерно да yuz ming dollar yuz ming dollar abrodasizlar xullas pримерно yuz ming dollar вообще нормально yuz ming dar sizlar aborotinglar endi pribil haqida gaplashaylik hozir bir oydaqa и вот этот момент siz уже qancha bo'ldi ishlayapsiz почти to'rt yildan beri to'rt yil dan beri ishlayapsiz и вот такой результат hozir bo'lyapti plus minus buyerda to'rt yilda ishlaymiz lekin bizda juda judayam ko'plab proyektlar bo'lgan ko'plab o'quvchi chiqarganmiz u yerda успешный bor неуспешныйь bor и mana o'quvchilarimiz haqida gapiryotgan bo'lsak ularda oyiga o'ttiz million qaytgani ham borda bir oyga marjasi yigirma besh qirqqacha ham bor marjasi oyiga о oyiga oborotbor obrоt o'ttiz million o'shani yo biza hozir ai shana yaxsilashiz keak o'shani hech nima emaso'ttiz million борот д qila bo'ladimi hozir o'ttiz million deyapti yana hech narsa emas deyapti siz boshida o'tmagan paytingizda biz hozir o'tmayapmiz uni biz o'tiribmiz тридцать million ular уже to'rt yil ichida yurgandan keyinbuu o'ttiz million это обычное дело bo'lyaptida qarang hozir o'ttiz millionni bunday sof foydasi примerno qancha bo'lishi mumkin o'rtacha hozir bilaman plyus minus joylari ko'payib ketdi har xil har xil nima nima sotayotganiga qarab agar

yigima ikki foizi qancha bo'lyapti men to'g'risi ayam е sakki illion o'shan chun bo masman me matematia to'g'ria sakkizmillon to'qqiz million sakkiz million to'qqiz milio bu oyд million sakkiz millon shunaqa atrofda bo'ladi savlga qaytamiz demak bu qancha obоrt o'rt yildan beri hoziri paytda o'r yildan beri marketplaysdaman to'rt yildan beri и плюс учеба o'qishnham tugatdik marketplaceda bu yerda bizaga proyektlar bo'lgan успешный ны proyektlarimiz bo'lgan lekin bizni hozir o'quvchilarimiz qilayotgan aboroт o' bizni o'quvchim цentrda qilayotgan obоrot почти o'ttiz milliondan ham ko'p <muchem> boradi bundan ham ko'p aborotlari yana bittada qo'shimcha qilib ketay kattaboyka премуществоs savdoda ishlagan paytida ну keyin kurs обученияda asosan kurs обучения ishlaganda marketpleyslar haqida o'rgatish o'qitish o'zinizlar bilasizlar o'rgatayotgan paytda katta e'tibor qaratolmaydi prodajaga chunki kuniga yetti soat sakkiz soatlab dars o'tish kerak bo'ladi уже fизичeskiy ham charchaydi odam o'shaning uchun особо kattaboy akani anaqasi ustun tomoni o'qitish учеба и man ham bir yil oldin что man kirib kelganimga o'zi ikki yil bo'layotgan bo'lsa bir yil o'zi man kelganimda guruchik bo'lib ishlaganman boshida keyin какой то boshqa imkoniyat bo'lmagan guruchchik bo'lib ishlaganman keyin magazinga chiqib фруктовыйda viterinaga chiqqanman kassada ishlaganman keyin уже дальнейшем менneдjer bo'laman что ko'tarilaman deganimda уже imkoniyat bo'lmagan keyin chiqib ketganman o'sha paytda o'quv kurs qidirganman bironta чтобы kelajaka borib kattaboykada man o'qiganman o'zim shogirdizmi man ham shoran man ham shogirdiman bir yil oldin o'qiganman azonda o'rganganimdan keyin keyin bu yoqqa kelganman bekmobilga bemobilga kelgandan keyin shu yerda ishlaganmiz birinchi azonda ishlaganmiz wilberriesda сразу boshlanmaganmi wilberriesda professional ishlayotganimizga bo'layotgan bo'lsa yetti oy bo'lyaptida yetti oy bo'lyapti sakkiz oy lekin bilishim bo'yicha usже abarotinglar нормальный sizlarni o'shanga hozir har bir nimada missiya bo'ladida bizni missiyaaytmoqchimanki endi o'quvchilarni результатi bizni результат да вот ko'p ko'pchilik odamlar kurs sotib olish qo'rqadilar da допустим nima uchun e nima uchun qimmat deydi men просто kurs sotib olyapman и так далее на самом деле odam o'ylamaydi то что odamni допустим to'rt yil opiti bor sen u допустим u pulga просто kurs sotib olganing yo'q to'rt yilni opitini sotib olyapmiz читай hamma u o'tgan ошибкаlarni qilmas hmm. uchun hmm. hozir investitsiya qilyapsanda и тем самым на самом деле katta katta o'zingga minuslarni вымещать qilyapsanda допустим просто odamlar mana shuni tushunmaydi qarang yaxshi temani ochdingizda hozir mana ho zir odamlar ko'ryaptida mana bu choykas agar ko'radigan bo'lsa shu choas orqasidan hozir sizlarga o'rgatib keladigan bo'lsa biror kishi sizlarda hozir возможность bormi yo'qmi mana shu narsala o'zimizr yoki bir nimalar bormi o'rgatasizlarmi o'zi bizda bor Uh, kurs обучения bor azone wildberries yandexs market avito onlayn oflayn qanaqa bor onlayn uh, uh, offlayn hammasi hozircha oflaynga asosiy e'tibor qaratganmiz oflayn onlaynda uh, ko'p vaqt olganligi uchun hmm. iндividualni ishlash kerak bo'ladi hmm. unda uh, shu sababli ko'p o'quvchilarga imkoniyatimiz yo'q qabul qilishga ну no, harakat qilamiz и keyin uh, yana bitta narsani qo'shib o'tib ketishim kerak o'quv kursida biron narsa o'rganmoqchi bo'lgan odam aniq maqsadli bo'lishi kerak aniq maqsadi bo'lmasa olib keta olmaydi bizga ko'pchilik o'quvchi kelgan paytda sistemani o'rganish uchun kelish kerak asosan platformada qanday ishlash kerak platforma qanday ishlaydi degan savolga biz aslida javob beradigan odammiz keyin уже hayotiy opit tajriba orqali strategik yo'llarini ham o'rgatamiz qanaqa qili prodaja kirishni lekin har bitta tovarni с nulя oxirigacha biz sotib bermaymiz o'shanisiga ham urg'u berish kerak o'qish kursiga borgan odamlarga tavsiya qilardik что borayotgan paytida ular biron знания o'rganish uchun boryapti что kimdir narsasini sotib berish uchun bormaydida o'zlari sotadi uyog'iga знанияni o'rganadi и keyin uni hayotda tadbiq qiladi ну это analogichnо bo'lyapti то что siz допустим вождения ga borganingizda sizga hech kim mashina подаrka qilmaydi siz mashina haydashni o'rganasiz о mashinani sotib olishni o'zi sizni qo'lingizda тое to'ppa to'g'ri va bizda filtr bor qabulda bizda filtr bor filtr nima narsaga qo'yilgan filtr nima uchun qo'yilgan hammasi haqqoniy bo'lishi uchun misol uchun kelyapti o'quvchi o'quvchini bilamiz qiziqishi bor katta aborotga qiziqishi bor lekin nima qilish kerak tushunmaydi mm -hmm. biz ko'ramizki kelajagi yo'q odamni biz uni qo'lidan yetaklab yurolmaymiz категорический bizni vaqtimiz yo'q u narsaga o'sha paytda biz, biz aytamiz sizga лучше mana bu ishni qilganingiz yaxshi или harakat qiling shu narsani o'rganishga ikkita variant beramiz agar o'rgana olaman qilaman deb o'zi xohishi bilan keladigan odamni o'qitamiz haqiqatdan harakati bor agar imkoniyat darajasi yo'q lekin katta oborot qilishni xohlayman o'qiyman deb keladigan odamni biz o'zi harakat qilmaganda u odamni qabul qilmaymiz o'qishga hammasi haqqoniy честный bo'lishi uchun logistka qaraydigan bo'lsak bitta ri kattada filtg qo'yib olamiz to'g'ri to'g'risolinadi bu lekin индивидуальный обучение bo'lyaptida как не просто конве men mana kurs sotaman o'rgansang o'rgan а так нет просто ответственный bo'lyapti hozi конкретный odamni seli bo'lsa men shu ishga kirib ketaman desa bolalarda уже конкретный обучения s borda albatta hey, menimcha bu podkast ko'rayotganlarda pо любому men ham wildberriesga kirib ko'ring menga интересно degan odamlar bor men mm лично -hmm. o'z <im> bizni auditoriyaga bironta skidka qilib beraylik kimdir o'rganaman допустим sizdaн обучение yoki bir nima olsalar bizdan mm -hmm. kelayotganlar допустим choyqaz deb promokod yozsalar bironta skidka bersangizlar zo'r okay, bo'ladi e, promokat to'xtang mana rok rozimisizlar o да rozimiz kattaboyga javob beradi unga sizlar вahе ekansizlar unda to'xtangsi ни туда сюа javob beradi есть вопросы которые он решает естьопрокоторые он решает ishda ham shunaqamisizlar qaysidir ishni aziz siz hal qiling yoki siz kattaboysiz boysiz hal qiling shunaqa to'xtab turing подписчикga промokod so'rayapman qarang nina qilamiz unda Чой каст? Правъкотен нома. Чой каст? Да. Игърма. Игърма процент с хитки, аберентно. Правъкотен номал с Чой каст? Игърма. Аз урбул, да? Аз урбул, а organmoqchi bo'sangiz sizlar uchun ana promokod oka yigirma iloji boricha tortib yubordim xulas bo'pti qarang anaqa sizlarga qanday bog'lanish mumkin telefon raqam yoki nima ekranda qoldiraylik telefon raqam qoldiramizmi telefon raqam bo'pti mana shu nomerga telefon qilasizlar agar ja joninglarga я хочу я хочу qo'limdan chiqsin yo'g'e montajor qiynalib ketadi hozir вот тут вот тут rahmat o'sha a amirni qo'lidagi telefonga qilinglar raqamga montajor спасибо bu nomer kimniki o'zi да ta agar bizda o'qci bizda o'qib chiqqanlar yaxshi o'qisa ак ы qanqat ko'rsatsa bizda qolish ehtimoli ham bor bo'la telefon raqam bermaganimiz yaxshida bu youtube algoritmi juda yomon ko'radi telefon raqam undan ko'ra anavunaqa instagram yoki nimadir nik bergan nik bergan yaxshiroq telegramnik telegram nik beraylik undan ko'ra ana shu yerda telegram nik bo'ladi eskisini tashlab yubordim уsже монтajor еще раз спасибо яте nomer xullas endi menda yana hozir yaqin o'zi sekin kelib qolyapmiz oxiriga bitta savol qiziqda odam ham man shuncha harakat qilyapti mana sizlar ham shuncha harakat qilyapsizlar dalbit dalbit qilib yotibsizlarda mana shuni ishni qilamiz deb nima qiyapsi dalbit dalbit простa men qayerdandir shu gapni gapnii bu degani bo'pti ma'nosiga e'tibor berma tushuntirib o'tirmang лучшеyaptida ketmonni chopgandak xullas bu o'zi kelajagi qanaqa mana bu marketpleyslar o'sha haqida bilaylik kelajagi qayerga borib tugadi bu ertaga yopilib ketadigan narsami да yo bu dо nцa narsami keyin kelajagi qanaqa hozirgi prosta hayp bu и odamlar shu торговый centrlarga borib yoki offlayn покупкаlarni qilyapti hozir to'g'ri savol bo'ldi rahmat savol zo'r bo'ldi sababi marketplace hozir уjе kelajak kelajagi uchun bu katta qadam hozirgi uh -huh. oldin oldin bo'lgan bo'lishi mumkin offlayn bozorlar to'pga chiqqan bo'lsa misol uchun kakoy tо qaysidir torgoviy senter oldin to'pga chiqqan bo'lsa популярный bo'lib hozir marketplayslar uje to'pga chiqishni boshlayapti keyinchalik bora bora bu narsa bozordan oladigan tovaringiz bo'lishi mumkin biror narsa ola, oladigan bo'lasiz u yerdan uch ming rublga oldingiz deylik yoki o'ttiz ming so'mga oldingiz deylik olib aytaylik wildberriesga kiryapsiz o'sha narsa yigirma ming turibdi mm -hmm. tasavvur qiling oflaynda sotib turgan odam oddiy magazinda ko'chada sotayotgan odam u odam kuniga sotsa ikkita sotadi uchta sotadida ustiga o'shandan kunlik foydasini qo'yib qo'yadi o'n mingga olib keldi tovarni yigirma ming qo'yib qo'yadimi o'ttiz ming qo'yib qo'yadimi общий summasini marketplaysda bo'lsa u narsani chochiladi hamma klientga chochiladi foyda ochilgandan <laughs> so, keyin siz u yerdan sotib olishingiz mumkin yigirma mingga bu yerda market seller ham fo, foyda qilyapti именно o'sha marketplaysda savdo qiladigan odam ham foyda qilyapti marketplays ham foyda qilyapti hamma klient ham foyda qilyaptida mijozni <laughs> hamijozni puli tejalyapti te keyingi masalasi marketplaysda kuchlilar qoladi deb o'ylayman keyinchalik kuchlilar optoviklar misol uchun optim olib sotadiganlar endi optim olib sotish kerak yoki yoki marketplaceda ishlash kerak uni o'rtasidagi odamlar yutadi deb o'ylayman marketpleysni kelajagi bor kelajagi bor lekin qarang logichniy o'ylab ko'radigan bo'lsak hozir o'zimizni psixologiyamizdan ham kelib chiqadigan bo'lsak chem bozordagi sotuvchidan internetdagi mana shu tovarni narxiga ishonadigan bo'lib qoldikda mana rossiyada men лично o'zim shunaqamanda birorta tovarni bozordan ko'rsam o'sha odamga ishonmaymanda uni tushirish mumkinda narxini tushunyapsizmi mm -hmm. lekin yaqinda shunaqa bo'ldi sadovodga bordim xullas internetda endi wildberriesga kiramanda ko'rib o'tiramanda kiyim kurtkalarni mm -hmm. anaqalarni ko'raman endi u yerda реальный narxi bilaman chunki konkurentsiya bor mm -hmm. imkoni boricha arzonroq sotishga harakat qiladida marketpleysda uni bilib mm -hmm. turamanda bari sezasizu и e, bozorga boryapman men to'rt ming besh yuz to'rt ming olti yuzga ko'rgan kurtkamni o'sha anaqada o'n ming deb o'tiribdida yana bitta sababni aytib o'tib ketaymi shu yerda yana bitta sababi siz oflayn magazinga borganingizda uh -huh. sadzovodga bordigiz deylik uh -huh. yoki ipodromga bordiniz deylik kiyinishga u yerda savdogar egasi bo'lmaydi ko'p holatda uh -huh. sizni harakat qiladi что qimmatroqqa sotishga ko'proq pulingiz ko'proq pulizi olib qolishga и agar halol ishlamaydigan bo'lsa что ustiga o'zini dolasini ham qo'yadi foydasini internetda уже фиксированный цена bo'ladi en na internetda nazoratchilar bor endi internetda sotilishi marketplaysni farqini aytamanda marketplaysda far mm. narxni siz qo'yasizda siz ustanовка qilasiz narxini konkurentlarga qarab turib u yerda klientingizni bir sekundda nima deydi yo'qotib qo'yishingiz mumkin kurtka deb yozdida de. aytaylik kurtka chiqib keldi sizni kurtkangiz bu yerda turibdi yonida boshqa odamni kurtkasi bor o'sha ularda imkoniyat borda olishga siz majbur bo'lasiz narxini tushirishga uyalib ham o'tirmaysiz anavi do'kondan chiqib ketsangiz ko'zga yomon <laughs> ko'rinib <laughs> qolasiz siz majbur bo'lasiz bo'lasizи <laughs> <laughs> keyin u yoqda kliyentni aldaydigan joyi bo'lmaydi mm -hmm. asl narx turadi tan tanna turadi ну no, manimcha o'ylayman bu juda judaham kerakli narsa bu menimcha за этим будущее потому что даже o'zimni личный опыtimda hozir элементарны oziq ovqat даже produktalarni просто sbermarket nimaga kirib ну зачем мне допустим тем более qishda do'konga borib ikkita katta paket bilan uyga borib вот это лишний движение menga nima qiladi telefonga kiraman уже kerak menga kerak доставka produкtalarni zakaz qilaman olib kelib beradilar mm -hmm. to'ppa to'g'ri keling hozir men to'rib kelsam прimer bilan pрimer bilan uh, marketplays bu bизнес будущего u kelajak biznesi yaqinda ikki ming yigirma uchinchi yilni oxirida amazon amerika marketplay amazon vruchka bo'yicha nimani oa qildi walmartni yaqinda walmartda uni uh, walmart се do'konlar amazon bundan tashqari ko'plab ko'chadagi торговый центрlarni bankrot qilgan bo'ladi amazon как же hozir chunki ko'chadagi taрговый sentrda so, litva leta bo'lsa so, ular gigantski nima to'laydida arenda to'laydi mm. plus ua oxvat kichkina u yerda olaylik uh, man rayonimiz rayon marina oladigan bo'lsak targo нт bor bu yerda dns bor dns dns o'tsotgan yaxshimi yoki webga kirgan yaxshimi liba ozonga kirgan yaxshimi конечно bg azon kirgani yaxshi dnsga kim keladi atrofda misol uchun yuz ming aholi bo'lsa yuz ming aholidan kuniga kirsa besh mingtasi kirsa kerak shu targoviy центрga besh mingtadan kirsa bir elliktasi dnsga kiradi qolganlari kefsiga va boshqa magazinlarga kiradi marketpleysga bu громный odam kiradi bu yoqqa и тем более bunaqa огромный arenda pul to'lamaydi bu yoqda kommunalka to'lamaydi to'g'rimi да buyoqda да satrudnik kerak bo'ladi vbga ham azonga hamda ну qisman kamayadi bu yoqda satrudniklar berilayotgan oyliklar soni kamayadi agar bu yoqqa kirsa bundan tashqari bizni marketpleys bizni vaqtimizni ekonom qiladi как покупатель vaqtimizni ekonom qiladi hozir eng qimmat narsa bu vaqt bu shunaqa bo'lib qoldi mana moskvada sezamiz shu narsani olimjon qarang hozir sizni farzandingiz bor to'g'rimi да siz ishlaysiz davlat ishida ishlaysiz sizga dadasi hozir выходнойda bolalarga kiyim kecha kerak to'g'rimi siz nima qilasiz ikki kun выходной deylik как ы обычной ish bu ikki kun выходной ga siz ishladiz ikki kun kutasiz выходной to'g'rimi uh -huh. ikki kun выходнойda bir kunini o'sha farzandingizga oyoq kiyimlashla o'tasiz bir kunigizni chunki manabu yerga kirsangiz o'zingiz xohlagan oyoq kiyim mumkin ehtimol borda a marketpleysda million xil oyoq kiyim bor million xil kiyim bor ну да ты считай можешь просто заказать и у тебя по факту время не паи ana т т xohlagan paytngizda kirsangiz bo'ladid да xohlagan абсолютно да siz qarang ma kirib chiqasizku bir kun vaqtingiz ketdi undan ko'ra undan ko'ra siz ofisda otirgan holatda ishxonangizda zakaz qilib qo'ying shanba kuniga shanba kuniga va qolgan vaqtingizni o'tkazing oilangiz bilan birga parkda kinoda где нибудь yaqinda bir bola aytdida menga shunaqa misl bo'ldida men dedi internetdan zakaz qilganlarni dedi dangasa deb hisoblayman dedida endi har kim o'zini mshinasida nimaga ну chiqib ketsa bo'ladiku magazinga misol uchun shaxsan men o'zim aziz bilasiz intertay qilaman ko'proq именноyandeks market либо sbermarket i oldigaca olib kelib beradi olib kelib beradi aбсолyютно ellik rubl qancha ketadi да bizni suvlarimiz bor o'n litrlak suv kim ko'taradi uni plus kim borib olib keladi uni'shaa o'sha ketgan vaqtda men youtubega kiramanda keyin kerakli ma'lumotlar bilan лiбо til o'rganaman либо kitob o'qiyman vaqtni ikorom qilaman men ahmoq ko'chadan suv tashib yuribman hali ham вот anavi yigirma besh rubllik suv boru besh litr beradi yoki <laughs> Yo, bo'lmasam ana shu produktia ketgan pulni men ishlab bo'laman marketpleyda mm. ketgan pulnia bir xillar bor rostdan sizga o'xshab fikrlaydi hem pulni ekonom qilgandan ko'ra vaqtni ekonom qiladi pul bir birilar shunaqa yo'q yo'q hozir pulni ekonom qilish bilan vaqtni ekonom qilish ikkalasi ham jamlanyapti marketplaceda абсолютно zakaz qilgan paytingizda misol mm -hmm. uchun produksiya zakaz qilmoqchisa sbermarketdan yoki <laughs> azon freshdan zakaz qilmoqchisiz sizga tez zakaz kerak narxida o'zgarish bo'lmaydi magazinga tushib olib kelasiz aylanib yurasiz vaqtingiz ketadi faqat по факту o'sha расход o'sha расxoд bo'ladi bo'lsa ellik rubl yuz rubl farqi bo'ladi logistikada boshqasi bilan o'sha o'sha narx anaqa faqat vaqt yutqazasiz borib olib kelishingizga vaqt yutqazasiz bo'ldi amir menga o'xshagan odamlar anavi pomidorni ezilganini tanlab qo'ysachi yo' o'zim boraman у odamlardmlar bo'lai mana bitta layfxakda siz kirdaingiz sut kerakda sut kerak sut arzoni kerak to'g'rimi maa filtr bormi siz ashang kirib -huh. qoldingizda sut qayera ekan qayerda aksiya ekan da kirib o'tirasizmi filtrga shunaqa qo'yasiz aksiya bo'limi borku shunaqa kirasiz sizga aksiaa kelib chiqadida o'iana vaqtni ekonom qiladi demak bu uh -huh. hamma narsa biz internetdan zakaz qiladigan bo'lamiz keyin boya hozir denis haqida gap ketdi ozgina demak hozir gigantoviy birorta kompaniya bo'laman desa по любому yo o'zini internet magazini bo'lishi kerak shunaqami ya'ni hozir denisni hmm. o'zini internet magazini bor n e, odamlar tovar tanlab qo'yadi agar qaysi do'kon yaqinroq bo'lsa borib chiqib keladi yo dоставka qildirsa bo'ladi onay e, plus menimcha o'sha ushlab turibdida deниs de, ya'ni mana shunaqa setoviy magazinlarda menimcha shu narsa ushlab turibdi endi hozir bittagina nyuans bittagina e, bit nu tarafi qolyapti marketplace bilan offlayn magazin boru o'shalarni ajratib turgan <muchin> narsa magazinda ko'rsangiz bo'ladi ushlab internet magazinda ushlab ko'rolmaysiz bittagina mana shu аичи qolib ketdi xolosda agar uni ham qanaqadir vизуальнiй odam hali texnikalar rivojlanib mana bu три d anaqalar aks ettiradigan rivojlanib ketadigan bo'lsa texnikalar balki mana shu narsalar integratsiya bo'lib ketarda kelajakdaуже даже mana shu bitta kichkina изменени bo'ldi ranьhe bilsangiz avval faqat fotografiyalar bor edi tovarlarni hozir video qo'yib boshladilar boshida videoni bosasiz уже плюс минус хотя бы ko'rasizda как со so всех сторон товар и так далее уже menga допустим личный o'zimga уже конкретный плyusa qarayman boshida rasmda yoqmadi bironta joylarini ko'rolmadim videoni ko'raman polniy mana как есть ko'rsatib beradi bu tomonda bu tomonda bu tomon qaradim menga kerak narsani bilib yubordim уже жelaniyam bor olishg endi qarang mana bu narsa o'ylardim hozir javob topib qoldim shu o'ylagan narsamgada va hozir mana shu mavzudan keyin topdim bu bудущий texnologiya hozirgi vaqtda telefonu bilasizmi odamчто onlayn показывали да odamni anaqasi hozir bitta qo'shimcha anaqa gadjetida busiz yur olmaysiz telefon будущий kelajakda nima bo'larkan mana shu telefonni o'rniga konkurensiya derdimda uje vision pro chiqdiyu avtomatik javob topildida odamdi endi kelajakda anaqa ochki bo'ladi virtual chunki unda 3 d ko'ra olasiz bemalol masofani his qila olasiz ochkida уже kiberpankka ketib qoldiniz yo eshiting vizual chim telefonni monitorga qaraganda mana bu два d deb oladigan bo'lsak ikki d deb oladigan bo'lsangiz уже anaqada ochkida virtualda три d более информативный ko'ra olasizda hamma narsani menimcha endi kelajakda mana shu tovarlarni tashqi ko'rinishi shu три dda aks etganda более sizga информативный bo'ladi kelajakda menimcha vision pro mana shu narsalar ustida ishlasa kerakda да menimcha допустim siz mana shu bilan kollaboratsiya bo'lsa zo'r bo'ladi ketadi допустим siz aytgandik этот ockini kiydingiz допустим bironta три d vizualizatsiya siz krossovka sotib olmoqchiiz д qaraysiz так как kiydingiz o'zingizga yarashdimi yarashmadimi будущем shunaqa bo'lib keti krassovkani aylantirib ko'rdingiz tasavvur qiling odamlarni вопрlar yoladia yana bitta mana bunaqa keldida kallega

men qayerdadir ko'ryapman qarang siz turibsiz telo turdizda o'lchayapti raзмерlarni o'lchayaptida şey ol şey i keyin tovar jo'natgan paytda tovar jo'natadiku to'rt xil rang misol uchun to'rt xil razmerda ketdi tovar kurtkani olaylikda kurtkani izmeniya qiladigan misol uchun apparatiga qo'yadi xcelda misol uchun xcelni shunday qo'ydida u kompyuter hisob kitob qildi razmerni и keyin автоматический siz turgan paytingizda sizga to'g'ri keladmi yo'qmi o'sha narsani aniqlashtirsaykelajakda bo'ladi siz точно mana shu bilan menimcha уже odamlarni все oxirgi отправной точки bo'ladi то что odam вообще uydan chiqmayman все я только оnlay menimcha mana shu narsa oxir oqibat mana shu texnologiya mana shunga almashib ketadi odam virtual do'konga kiryapti tovarni rangini taq taq tanlayapti shoni bosdi и shotidan yechib ketdi pulni и tovar доставка bo'lib uyni oldiga kelib turibdi Прикинь? Да. Ё-моё, ну, да. вот этот... чай это вполне настоящий потому что yan qirq ellik oy yil oldin odamlar даже internet nimaligini bilmas eilar сейчас любой informatsiyani telefoningizda topish bunga ham e, bir ozgina qoldi biz menimcha shu hayotni ko'rsak xullas kelinglar suhbatni sheda tugatamiz agar mana shu suhbat интересно bo'lsa biz yana davom ettirishimiz mumkin keyin yana bitta poдkast qilivorishimiz mumkin agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa mana shu mavzular qiziq b' может bironta biz интереный вопросlarn so'ramaganmiz и так далее sizga интересны bo'lsa kommentariyada yozinglar если что yana mehmonga chaqiramiz bolalarni и обязательно shu vaпroslarni berib yuboramiz albatta agar videolar komntariadan kelib chiqqan holatda bo'lsa bu hammaga foydali bo'ladi shunaqa keyingi safar agar keyingi safar xudo xohlasa mana shu komentariya qancha yig'sa shu kommentariya asosida sizlarga savol javob qilamiz unda shunaqa qilsak ham bo'ladi misol uchun wildberries ozon yoki yandeks <coughs> market <coughs> savollari <coughs> <coughs> bo'ladi <coughs> odam <coughs> kommentariyaga <coughs> yozsa <coughs> amir aka olim aka bizga aytadi даbiz прям be javob beramiz vaqt ajratib hammatariy o'qib lista qo'yib yuboramiz hamma, -hamma savollarni ja. -e b javobini beramiz javobini topasiz dokumentatsiya haqida ham kerak bolsa bemalol yozsin dokumentatsiya masalasi ochiq qolib ketgan mavzu ham bor bu yerda dokumentatsiya agar migrant bo'lib musofir bo'lib turib anaqa qilish mumkinmi marketplacega kirish mumkinmi moskva rossiyada o'zi umuman iloji bor yo'qligini aytib qo'yinglar чтоб osonmi oson emasmi qisqaroq qilib imkoni -mas bo'lsa kirsa bo'ladi любой odam yok kirib bo'lmaydimi yo'q kirish uchun bizaga nima kerak bo'ladi rvp vnj лиb rf uh -huh. lekin biz azonga kirmoqchi bo'lsa biz ipini o'zimiz beramiz patent bo'lsachi yo'q biz ipini o'zimiz beramiz demak kimdandir ip olish kerak xullas kirmoqchi bo'lsa bo'lsaaagar su agar oi agar, uh, mm -hmm. kattaboy aka aytgandek hujjatlar bo'lmasa unaqa odamlarga uh, uh, azonda ishlash imkoniyatini beramiz to azonda yana bitta layfxak aytib ketaylik azonda magazin ochishingiz mumkin bitta ipaga bir ko'p magazin ochsangiz bo'ladi epi degani bu o'imir degan narsa yakka tartibdagi tadbirkorlik wildberriesda bo'lsa bitta bittayatt ipga bitta magazin ocha olasiz yandeks marketda ham shu jumladan tushunarli sizga katta rahmat sizlarga rahmat ilarga rahmat yana menimcha hali bu tugamadi yana chaqiramiz xuo xohlasa сто процентов если что aziz kattaboy bular bilan doim bizda kontakt aloqa bor да ож мо sizni любой bitta savollaringiz bo'lsa yozavasizlar может ungacha оборотlarimiz yana ham oshadi sizlar оборот haqida gaplashdik aytgancha по плану да har xil подводный камень bor потому что ichkarida bolalarni katta katta opыti bor sizni поэтому hamma interes bo'lishi kerak kommentariyada yozinglar o'gsini aytsam bu bu choykas menga rosa yoqdi mengaa потому что men bilmagan narsalarda katta insiyhtlar ochilib ketdi judat на самом деле даже o'zimga ham интересно ikkinchi выпуск men уже savdo qilishni xohlab qoldim hozir marketpleys nimadir sotgim kelyapti mumkin больше знания меньше рисков demak birinchi ko'proq o'rganish kerak imkoni boricha keyin далбить дalbить qilish kerak дaлбит даlби bila <laughs> hop <laughs> <laughs> sog' bo'linglar <laughs> sog' bo'linglar so <laughs> salomat <matulke>, bo'linglar hammaga rahmat kuzatganinglar uchun nima qilishni bilasizlar choykas instagram telegramiga podpiska bo'lib qo'yamiz qo'ng'iroqcha kолокольcчик bosib qo'yamiz колокольчикн далбить далбить qilamiz колокольchик далбить далбить qilamiz rahmat keyingi sonalarda ko'rishguncha rahmat